Navoiy viloyati issiqlik ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan tizimni yanada takomillashtirish, avariya holatlarida tezkor samarali javob berish maqsadida yangi zamonaviy texnikalar bilan ta'minlandi. Shuningdek, aholi va xodimlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida Navoiy shahrida yangi zamonaviy ma'muriy bino qurilib, foydalanishga topshirildi. Issiqlik ta'minoti aksiyadorlik jamiyati avariya guruhining moddiy texnik bazasini mustahkamlash yo'lida muhim qadam qo'yildi. Jamiyat tasarrufidagi 12 dona zamonaviy maxsus avtotransport vositalari topshirildi. Tantanali marosimda viloyat hokimligi mutasaddilari hamda tizim rahbarlari ishtirok etib, yangi texnikalar favqulodda vaziyatlarda tezkor harakatlanish, issiqlik tarmoqlarida yuzaga keladigan nosozliklarni o'z vaqtida bartaraf etishda muhimligini ta'kidlashdi. Shuningdek, mazkur texnikalar alohida issiqlik ta'minoti barqaror va uzluksiz yetkazib berish imkoniyatlarini yanada kengaytirdi tushuntirib o'tildi. Mana bugun korxonamizda katta tantana, sababi korxonamizda bugun 12 ta yangi texnika, maxsus texnikalar bilan ta'minlanyapti. Bunga sabab o'sha eski ishlatib turgan texnikalarimiz ma'nan eskirgan edi. Ham ishchilarimizga noqulaylik keltirib chiqarardi. Misol uchun mana bu UAZ rusumli avariya bartaraf etish texnikamizda xodimlarni olib boradi. Xodimlar o'sha issiq kolodislarga tushib, u zulfinlarni ochib yopishgandan keyin issiq kolodisdan UAZga minganda u kabinasida sovuqqa o'tirardi yana. Hozirgi olgan Shenere rusumli yangi mashinamizda kabinalari issiq, yozgi kuni konditsioneri bor, hamma qulaylari mavjud. Ham o'sha boradigan joyiga oson, tez boradi. Shahar ichida ham aholiga noqulaylik tug'dirmaydi. Shuning sababdan bu texnikani oldik. Hyundai rusumli avariya texnikamiz bitta texnika joyga borish uchun 3 ta texnika borardi. Traktor, orqasidan vagon, uni orqasidan sak, suvarishni apparatimizni sudira borardi. Bu texnikamiz ichida hammasi o'zini ichida. Ham o'sha xodimlarni olib boradi, avariya brigadasini. Ham o'sha svarka apparati-yu, boshqa kerakli hamma instrumenti ichida joylashgan. Shu sababdan bu texnikalarni olishga bugungi zamon talabiga qarab shu texnikalarni xarid qilib oldik. 12 ta texnikamizni korxona mablag'lari hisobidan 5 milliardga xarid qildik. Bu texnikalarni o'sha viloyatimizdagi Uchquduq, Zarafshon, Zafarobod va Navoiy shahridagi 4 ta filialimizga tarqatamiz va kelajakda o'sha xalqimizga issiqlik yetkazib berishda bu texnikalarimiz avariyani zudlik bilan bartaraf etishda katta xizmat qiladigan umidda biz. Maqsadimiz xalqimizga issiqlikni uzluksiz, sifatli yetkazib berish. Yangi texnikalar avariya guruhining tezkorligi va samaradorligini oshirish bilan birga mutaxassislarning ish jarayonlarida aniqlik va mas'uliyatni yanada kuchaytirishga xizmat qiladi. Mana bizlar shu soha bo'yicha mana 35 yildan ziyodroq ishlab kelyapmiz mana shu soha bo'yicha. Mana Xudoga shukr, mana biz texnikalarimiz yangi bo'ldi. Mana bizlar juda xursand bo'lyapmiz. Mana eski paytlarimizda bizlar juda qiynalardik. Boshqarma boshliqlarimiz juda katta bir sharoit yaratib berdi. Bizlar juda o'shandan xursandmiz. Mana shu avariya holatlarda bo'lib qolgan taqdirda mana bizlar tezroq yetib borish bundan ham yaxshi bo'ladi. Bugun mana texnikalar berganlarga juda xursand bo'lyapmiz bizlar. Eski mashinalar yoqish muammosi bor, shu keladik, ertalab shu yarim soat, 1 soatdan ziyod mashinani yoqaydik. Mana bu hozirgi holatimiz yaxshi. Hammasini bartaraf qilib, xalqimizga xizmat qilamiz nasib bo'lsa. Zamonaviy infratuzilma asosida barpo etilgan yangi bino xodimlar uchun qulay mehnat sharoitlarini yaratish bilan birgalikda murojaatlar bilan ishlash, dispetcherlik nazorati, texnik jarayonlarni muvofiqlashtirishda tezkorlikni ta'minlaydi. Ta'kidlash joiz, so'nggi yillarda issiqlik ta'minoti tizimini modernizatsiya qilish, xizmat ko'rsatish sifatini oshirish hamda iste'molchilar bilan ochiq, samarali muloqotni yo'lga qo'yish ustuvor vazifalardan biriga aylangan. Yangi ma'muriy bino aynan shu maqsadlarni ro'yobga chiqarish yo'lida muhim poydevordir. Navoiy viloyati issiqlik ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati ma'muriy binosini ochilish marosimi bo'ldi. Mazkur binomiz 50 ta boshqaruv xodimlariga mo'ljallangan. Bu yerda o'sha viloyatimizda 4 ta filialini boshqaruv apparat xodimlari joylashgan. Bu yerdan turib biz o'sha 4 ta filialimizdagi bo'layotgan ishlarni nazoratini olib boramiz. Ularga dasturiy ishlarini amalga oshiramiz. Eng quvonarlisi bu shaharni markazida joylashganligi bo'lib, bu yerda shaharda aholini o'sha murojaatini tinglashga, aholini bizga kelib murojaat qilishi osonlashadi. Karmana hududda joylashgan, binoda joylashgandik, u yerga shahar aholisi bora olmasdi, bizga murojaat qilish qiyin bo'lib, ko'p norozichilik kelib chiqadi shu atrofidan. Mana bugun shahar markaziga joylashganimiz, o'sha shaharda aholini
yaqin bo'lganligi sababli aholi bilan muloqot qilishimiz osonlashadi. Kelgusida o'sha aholiga sifatli issiqlik ta'minotini yetkazib berishda o'sha qanaqangi sifatli o'sha issiqlik yetkazib berayotganini o'z ko'zimiz bilan ko'rib, shunga amin bo'lish maqsadida shu aholi bilan birga ishlashni yo'lga qo'yamiz. Ma'muriy binomizda o'sha barcha sharoitlar yaratilgan. O'sha aholini qabul qilish xonalari, apparat xodimlarimizni ish jarayonidagi nima kerak bo'lgan sharoitlar, internetda kompyuter jihozlari, stol-stuli hammasi binoda joylashtirib, yangi binoni bugun qabul qilib oldik. Kelajakda o'sha xalqimizga sifatli xizmat qilishda bor kuchimizni ayamaymiz. Shubhasiz yangi maskan va yangi avtomashinalar jamoaning mas'uliyatini yanada oshirib, viloyat aholisiga issiqlik energiyasini barqaror, sifatli va uzluksiz yetkazib berish yo'lidagi muhim manba bo'lib xizmat qiladi.